Bismillah, alhamdulillah, sallallahu aleyhi ve sellem. Savol beribdilar. Mana o Oydin Solihni yo'qolgan shifo izidan degan kitobi haqida nima deysiz debdilar. Men bu kitobni o'qib chiqmaganman birinchidan. Ikkinchidan endi bu kishi hozir savoldan maqsadlari shu ekanki, bu kitobda go'yoki aytilganimizki, yoki shu bir narsani ko'rdim debdilar. Shariatda sog'liqqa zarar bo'lgan barcha oziq-ovqatlar harom qilingan. Shu jumladan endi u kishi aytib ekanki, kim bo'lsa ham zamonaviy sanoatda ishlab chiqarilayotgan yemishlar, ximikatlar ham sog'liqqa zarar. Shuning uchun bular ham harom degandek qilibdi-kan. Shu to'g'rimi debdilar. Shu savolga javob beramiz. Avvalambor, bir narsani harom deyish, bir narsani halol deyish bu shar'iy hukm. Hech kim uni o'zining nafsoniyatiga qarab o'lcholmaydi. Bu Allohning hukmiga inson aralashishligi deyiladi. Alloh o'zining hukmi haqida Qur'onda aytganki, "Vallohu yahkum la mu'aqqiba li hukmi." Alloh hukm qiladi, uni hukmidan orqasidan ta'qib qiluvchi yo'q. Hech kim uni orqasidan "Mana nima qilamiz? Mana qilmaymiz. Mana qo'shib qo'yaylik" degan gapga hech kimni haqqi yo'q. Haromni halol qilish qanday gunoh bo'lsa, halol narsani o'z-o'zunchalik qilib harom qilish ham xuddi shunday gunoh bo'ladi. Makka mushriklari o'zlaricha Bahira, Saiba, Ham degan bir hayvonlarni o'zlaricha harom qilib olishgan. Halol hayvonlarni, tuya, masalan, mol, shunga o'xshagan hayvonlarni ikkita bola tug'sa, endi uni so'yish harom bo'ladi. Uchta bola tug'sa, endi uni ustini ichish harom bo'ladi. To'rtta bola tug'sa, ustiga minish harom bo'ladi. Ana shunaqangi o'z o'zimchalik qilib, unday bo'lsa bunaqa bo'ladi, bunday bo'lsa bunaqa bo'ladi degan irim-sirimlarni chiqarib olgan. Shunda shularni harom qilganligini Alloh Qur'onda inkor qilgan. Ma ja'alallohu min bahira wala sa'iba wala ham wala wasila. Alloh bularni birortasini harom qilmagan, lekin kofirlar Allohga yolg'on to'qiydilar degan. Yolg'on to'qish deb nomlagan. Va man azlamu mimman iftara ala Allohi kadiban. Allohga yolg'on to'qigandan ham kim zolimroq degan. Katta zolim bu. Alloh halol qilgan narsani kiyib olib harom deydigan odam. Shuning uchun aytyapmiz-ku, o'z boshimchalik qilib, nafsoniyatiga yoqmaganligi uchun birov kiyib olib, qanday halol bo'ladi bu narsa demasin. Seni nafsoniyatingga qarab o'lchanmaydi. Alloh harom demaganmi? Harom emas. Alloh halol deganmi? Halol bo'ladi. Senga yoqsa ham, yoqmasa ham. Ana shu birinchi o'rinda shunaqa harom qilib olib, hayvonlarni o'zicha harom qilgan insonni Rasululloh hadisda aytganlarki, "Ra'aytu Amr ibn Luhay yajru qasbahu fi jahannam, li'annahu awwalu man sayyaba as-sawa'ib." Amr ibn Luhay degan odamni ko'rdim, jahannamda ichak chavog'ini sudrab yurgandi degan. Nega desa, bu birinchi bo'lib ana shunaqa o'z boshimchalik qilib ma'lum narsalarni harom qo'ygandi degan. Demak, bu og'ir gunoh. Halol narsani dalilsiz harom qilib olishlik. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni, hattoki Rasulullohni yoqtirmagan narsalari ham harom bo'lmagan. Hozir bir odamlarga bir narsani harom emas desangiz, dalil qani deydi. Qanaqa ahmoqchilik bu? Dalil sen keltirishing kerak harom deganlikka. Hal haromki deydi, harom tamom deydi. Qanday harom tamom bo'ladi? Sen dalil keltir haromligiga. Haromligi bir narsani dalil kerak. Asl hamma narsa halolligi. Huvallazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'a. O'zot butun yer yuzidagi narsalarni sizlar uchun yaratgan degan. Rasulullohni hattoki xohishlariga qarab ham harom bo'lib qolmaydi. Uning dalili mana Rasulullohning oldiga echkimarga o'xshagan hayvon qo'yildi. Rasululloh harommi? Rasululloh yemadilar. Xolid ibn Valid bu harommi ya Rasululloh dedi. Yo'q, menki, lekin men jirkanayapman dedilar. Xolid olib yedi shuni. Demak, bu sizni jirkanganingiz batariqa aloq, bu narsa harom bo'lib qolmaydi. Rasululloh mana jirkanyapti, lekin harom emas deyapti. Jirkansa ham. Bu sizni jirkanishligingiz. Yani shuning uchun ham mana bu narsaga ehtiyot bo'lish kerak. To'g'ri, haqiqatdan nimada zarar bo'lsa shariat shuni harom qilgan. Nimada zarar bo'lsa shariat shuni harom qilgan. Lekin siz hozirgi bir narsani o'zizcha zararligini isbotlab ana shuni harom deyolmaysiz, zararlik deysiz, xolos. Chunki bu harom deyish shar'iy hukm. Masalan, hozir ximikatlar deyapti. Odamlar kelib chiqib, masalan, hozir mana chipsi yeyishliklar. Bu qavrilgan kartoshka aslida. Shuni harom deyapti. Nega harom desa, zarar ekan bu, ximikat ekan deydi.
خب خیمیکت زرر دیگن لیکن حرام دیش که حقین یک یکی کل من پیپسی ایچت حرام دیده نگه دیسه ابو خیمیکت اکن قوم اکن باشقه اکن من قینت سنگ بخار سخش که اینم قولد اکن خب خیمیکت دیگن زرر دیگن لیکن حرام دیش که حقین یک شرعی حرام لیگده علتن تاب کنین یک حرام دیش که حقین یک شرعی حراملیق علت دیگه نه چه سببه مثلا مس قلیش لیگه مه یا که چه تنغزده بر محصولات بار مه یا که حرام بر حیوانده محصولات بار مه اوشنه اصلاحده چه ده اثبات لا بیرسین چونر لیگ اثبات لا بیرسین شون چکی مش مش مز اثبات لا بیرسین چونر لیکن ما دقیق قلب شون چکی اونقی که منقی که دیگه نگه برن هیچ قچان شریعت ده حکم ثابت بومیده شون چون من او خیمیکتلر خیمیکت آزق اوقاتلر یعنی اولرده سس حراملیگنه بار شریعت دیگه illatini topsangiz o'shanga qiyoslanadi mask qiluvchi bo'lsa mask qiluvchi ekanligiga yoki harom narsa bo'lsa o'sha harom narsa borligiga lekin mana bu o'z boshimchalik bilan shunchaki ximikat degan gap bilan hech narsa harom bo'lib qolmaydi bu narsa shunchaki zararlilik e'tibordan qilmaganligingiz yaxshi deyiladi unda ham o'sha zarar aniq bo'lsa la zarara va la dirar Alloh a'lam.